Bugun jamiyatimizda inson qadri uchun degan tamoyil tobora ustuvor ahamiyat kasb etib, davlatimiz tomonidan barcha farmon va qarorlar eng avvalo inson manfaatlarini himoya qilish yo'lida qabul qilinmoqda. Binobarin ushbu tamoyil asosida yurtimizda yashayotgan har bir fuqaro uchun munosib turmush sharoitini yaratish, jamiyatda inson qadrini tobora ulug'lash ko'zda tutilgan. Shundan kelib chiqqan holda keyingi yillarda qurilish, bunyodkorlik ishlari borasida ham keng ko'lamli yangilanishlar ko'zga tashlanmoqdaki, bu nafaqat hududlar obodligi, balki odamlarning turmush darajasini ijtimoiy himoyasini kuchaytirishga ham yetarlicha asos bo'lmoqda. Inson qadrini ulug'lash, ularga keng imkoniyatlar yaratish borasida olib borilayotgan ishlar samarasi hayotimizning barcha jabhasida o'z aksini topmoqda. Misol uchun eng chekka va olis manzillarda ham obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezoni asosida beqiyos o'zgarishlar, yangilanishlar ro'y bermoqda. O'tgan 2023-yil respublika ishchi guruhi tomonidan obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezoni asosida olib borilgan o'rganishlar jarayonida aniqlangan kamchilik va muammolarni imkon qadar joyida hal etishga harakat qilingan bo'lsa, muddat va vaqt talab qilingan masalalar yo'l xaritasiga qo'yilib, ishchi guruh va xalq qabulxonalari tomonidan qat'iy nazoratga olingan edi. Bugungi dasturimizda ana shu vazifalarning amaldagi ijrosi ta'minlanganligi bo'yicha ishchi guruh o'rganishlarini birgalikda kuzatamiz. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanidagi 1154 ta xonadon, 6000 nafardan oshiq aholi istiqomat qilib kelayotgan Yangi Diyor mahalla aholisi to'liq xatlovdan o'tkazilib, o'tgan vaqt mobaynida hududda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Xususan mahalladagi 8,5 km ichki yo'llarga shag'al, 3,1 km yo'lga esa asfalt yotqizildi hamda 3 km piyodalar yo'lagi qurildi. Shu bilan birga elektr ta'minotini yaxshilash uchun 4 km tarmoq yangilanib, 3 dona transformator mukammal ta'mirlandi. 90 dona temir beton ustunlar o'rnatildi. Mahallada toza ichimlik suvi yetib bormagan xonadonlarga 4,5 km ichimlik suvi tarmoqlari tortildi. Bir dona suv minorasi joriy ta'mirdan chiqarildi. Hududdagi 200 nafar bolajonlar tarbiyalanayotgan davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti joriy ta'mirlandi. Muhimi, ana shu maktabgacha ta'lim tashkilotining tom qismiga 15 kilovatlik quyosh panellari o'rnatildi. Natijada tashkilot to'liq elektr energiyasi bilan ta'minlanishga erishiladigan bo'ldi. Bundan tashqari mahallaning bir qismi tog'li hududdan iborat bo'lib, obodonlashtirish jarayonlarida ushbu keng yadroliklar ham tekislanib, aholiga har tomonlama qulaylik yaratish maqsadida bu yerda yangi bozor ham qurib berildi. Buning natijasida tomorqasidagi mahsulotlarni sotishni istagan fuqarolardan bir qanchasi bu bozordan joy olib, sotuvchilik bilan shug'ullanish orqali o'zini o'zi band qilishga erishdi. Mahalladagi bo'layotgan o'zgarishlar haqida nuroniylarning fikrlariga e'tiborimizni qaratamiz. Ko'chalarimiz juda ahvoli og'ir edi. Eski ko'chalarimizni ham asfaltini yangilab berdi. Yangi mahallalarimiz ham asfalt bo'ldi. Mana bu piyodalar yo'lakchalarini ko'rib o'zingiz xursand bo'lasiz. Hammasi elimiz, xalqimiz juda xursand. Hamma yoqda daraxtlar ekilgan, gullar ekilgan, obodonlashtirishlar qilinyapti. Bugungi kunda ko'chalarimiz, qishloqlarimiz juda obod bo'ldi, chiroyiga chiroy qo'shildi. O'rganishlar davomida ma'lum bo'lishicha, Yangi Diyor mahalla fuqarolar yig'ini tashkil etilgandan buyon shu kunga qadar o'z binosiga ega bo'lmay, hududdagi ayrim muassasalarning bo'sh xonalarida anchagina noqulayliklar bilan faoliyat yuritib kelar ekan. Ishchi guruh tomonidan bu masala ham o'rganilgach, bo'sh yotgan maydonda qisqa muddatda zamonaviy mahalla markazi va unga yondosh hududda tibbiy maskan ham qurib foydalanishga topshirilgani mahalla ahlini behad quvontirdi. Yangi mahalla binosining ochilish marosimida nafaqat mahalla aholisi, balki tuman faollari ham ishtirok etishdi. Tadbirda bir qator mahalla faollariga ko'krak nishonlari va tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. Ishchi guruh a'zolari, xalq qabulxonasi vakillari va tadbirga kelgan mehmonlar yangi mahalla binosidagi shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Mana bugun mahalla fuqarolar yig'ini uchun alohida yangi shinam bino qurib bitkazildi. Biz bu binoda mana hamma ishimizni bitirib ketishimiz mumkin, chunki bu yerda hamma sharoitlar taxt profilaktika noziriga yoki masalan yoshlar yetakchisi yoki hokim yordamchisiga keladigan bo'lsak, hammasi bir joyda jamuljam bo'lgan. Qayerda tozalik bo'lsa, o'sha yerda farishta bor deyishadi. Shu ko'chalar chiroyli bo'lgan ekan, xonadonlar ham chiroyli bo'lishiga erishish kerak. Albatta, mana shunday ishlarni amalga oshirishda biz keksalar ham rahbarlarimiz bilan birgalikda bosh-qosh bo'lamiz. Bugun boshqa viloyatlar kabi Jizzax viloyatining barcha hududlarida bunyodkorlik, obodonlashtirish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Mezon doirasida boshlangan ishlar o'z samarasini ko'rsatgan holda davom etmoqda. Namangan viloyati Uychi tumanining Gulzor mahallasida ham obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezoni asosida hudud infratuzilmasi yaxshilanib, aholi baxtligini ta'minlash, ushbu mahallani og'ir hudud toifasidan chiqarish maqsadida keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Ishchi guruhi tomonidan aniqlanishicha, bugungi kungacha Gulzor mahallasi mutasaddilari ham qizil toifaga tushgan boshqa mahallalar kabi boshqa bir muassasa binosida ijara asosida faoliyat yuritib kelgan ekan. Olib borilgan sa'y-harakatlar natijasida endilikda bu mahalla fuqarolari yig'ini uchun ham shinam, barcha sharoitlarga ega zamonaviy mahalla binosi
binosi qurib foydalanishga topshirildi. Va shu yerning o'zida mahalla 7lik tizimining samarali ishlashi uchun ham yetarli darajada imkoniyatlar yaratib berildi. Shuningdek, mahalla binosi yonginasida bolalar workout maydonchasi ham qad rostladi. Bu esa sport bilan shug'ullanadigan yoshlar safini yanada kengaytirishga sabab bo'ldi deb umid qilamiz. Ushbu hududda ham yangi qiyofa kasb etgan yangi mahalla binosining ochilishi, unga yondosh maskanlarning tashkil etilishi shu mahalla aholisi uchun juda quvonarli holat bo'ldi desak aslo xato bo'lmaydi. Obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla tamoyili asosida biz mahallamizda mana bino qurilishi bitkizib, bugun topshirildi bizga. Yillar mobaynida tadbirkor balansidagi binoda turardik. Xalqimiz juda ham xursand. 3 kilometrdan ortiq yo'llarimiz asfaltlandi. 2 kilometrdan ortiq suv tarmoqlari yangilandi. 250 kuchlanishga ega bo'lgan alohida transformator qo'yib berildi. Susan Uychi tumanining Gulzor mahallasi infratuzilmasini yaxshilash uchun davlatimiz tomonidan 9.2 milliard so'm mablag' ajratilib, eng avvalo toza ichimlik suvi ta'minoti yaxshilanishiga erishildi. Undan tashqari 3 kilometr yo'lga shag'al va asfalt yotqizildi. 140 ta eskirgan elektr simyog'ichlar zamonaviy tayanch ustunlarga almashtirildi va yangi transformator o'rnatilib, 3 kilometrga yaqin havo tarmog'i tortildi. Har qadamda, har jawhada ko'ryapmiz. Men shu Gulzor mahallasida yashayman. Bundan 50 yil oldingi holatini ko'z oldimizga keltirsak, umuman tasavvur qilib bo'lmaydi. Suv quvurlari yangilandi. Yo'llarimiz asfalt bo'ldi. Yangi istalba simlar tortilib, bu o'zgarishlardan biz juda minnatdormiz. Ishchi guruh xalq qabulxonasi tomonidan olib borilayotgan ishlardan eng asosiysi yordamga muhtoj oilalarning yashash sharoitlari to'liq o'rganilib, shundan 117 xonadon kapital ta'mirlab berildi. Amalga oshirilayotgan xayrli ishlarda ayollar bandligi masalasi ham e'tibordan chetda qolmadi. Bu haqda shu mahalla xotin-qizlar mas'ulining fikrlarini dinlaymiz. Gulzor mahallamiz obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla tamoyiliga tushgandan keyin mahallamizda juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Birgina ayollar bandligini misolida gapiradigan bo'lsam, 42 nafar issiz xotin-qizlarimizni bandligini ta'minlash maqsadida davlatimiz tomonidan subsidiya asosida tikuv-chok mashinalari bilan ta'minlanishdi. Ular hozir o'zlarini yashash xonadonlarida buyurtmalar asosida turli buyumlar tikib daromad topishmoqda va oilalariga o'z hissalarini qo'shishmoqda. Rejamiz Gulzor mahallasida ishsizlikni kamaytirib, tadbirkorlar safini kengaytirish. Bugungi kungacha o'z hunarlari asosida ish boshlamoqchi bo'lgan, ammo buning uchun yetarli mablag'i bo'lmagan ayollarning bir qanchasi davlatimiz tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalangan holda endilikda o'z bizneslarini yo'lga qo'yganliklari haqida shunday deydi. Tikuvchilikka juda qiziqaman. O'qib keldim markazda, keyin tikuv mashinasi oldim. Subsidiya asosida zakazga dasturxonlab tikyapman. Hozirda daromadim 1.5 million, 2 million rejalarim. Tikuvchilik sexlarini tashkil qilmoqchiman. Bunyodkorlik ishlari natijasida mahallada kichik bo'lsa-da vaqtinchalik tibbiy xizmat faoliyati yo'lga qo'yildi. Moslashtirilgan konteynerda joylashgan ushbu tibbiy shoxobchada birinchi darajadagi tez tibbiy zaruriy muolajalarni olish imkoniyati mavjud. Namangan viloyatining iqtisodiy ijtimoiy ahvoli jihatdan nisbatan og'ir hudud sifatida belgilanib olingan 4 tumanning 4 mahallasida ishchi guruh tomonidan mahallani obod manzilga aylantirish uchun bor kuch va imkoniyatlar safarbar qilindi. Mehnatlar samarasi esa ana shu mahallalarda bugun yorqin hayot aksini namoyon qilib, odamlarning turmush tarzi, dunyo qarashi o'zgarishiga erishilganini ko'rsatmoqda. Zarur shart-sharoit yaratilishi natijasida hududdagi zamonaviy infratuzilmalar insonlarni albatta katta-katta maqsadlar bilan yashashga undaydi. Viloyatlar bo'ylab o'rganishlarimizning navbatdagi manzili Surxondaryo viloyati Uzun tumanining Yangiyo'l mahallasi bo'ldi. Ma'lum qilinishicha, bundan 1630 ta oila 5227 nafar aholi istiqomat qilib keladi. Shundan mahalla temir daftarida 3 nafar, ayollar daftarida 110 nafar, yoshlar daftarida esa 120 nafar fuqarolar ro'yxatga olingan. Ishchi guruh tomonidan o'tkazilgan yig'ilishda mahallada obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlarini joriy etish, hudud infratuzilmasini yaxshilash, aholi bandligini ta'minlash va mahallani og'ir hudud toifasidan chiqarish, shuningdek, xonadon-xonadon yurib aholi muammolarini o'rganish va ularni imkon qadar qisqa fursatlarda hal etish yuzasidan bildirilgan takliflari eshitilib, amaliy ishlarga kirishilganda. Ishchi guruh o'rganishlarining dastlabki kunlaridanoq Yangiyo'l mahallasida ishlar jadallik bilan boshlab yuborildi. Bugungi kunda hududda olib borilgan bunyodkorlik, xususan aholi bandligi borasidagi ishlar haqida tuman mas'ulining bergan ma'lumotlari bilan tanishamiz. Uzun tumani Yangiyo'l mahallasida ko'p qator ishlar qilindi. Mana shu mahallamizni obodonlashtirishda 6000 kvadrat metrdan oshiq fasad ishlari 121 ta fuqaroga 1 milliard 228 million so'mlik kreditlar ajratildi. Bundan tashqari 34 ta fuqaroni, shundan 31 tasi doimiy ishga, 40 tasi mavsumiy mana shu jamoatchilik ishlariga ishga qabul qildi. Tikuvchilik yo'nalishida o'quv markazi tashkil etildi. Sartaboshli go'zallik salonlari bo'yicha o'quv markazi tashkil etilib, fuqarolarga xizmatini qilib, hozirgi kunda shu yerda o'qitib, shu yerda o'zida ishlar amalga oshirilib borilmoqda.
Shuningdek, mezondan kelib chiqqan holda ishchi guruh a'zolari soha vakillariga ushbu mahalladagi 12 ta ko'chada obodonlashtirish ishlari olib borish kerakligi haqida aniq vazifalar belgilab bergan edi. Endilikda ushbu mahallada mutasaddilar fuqarolar bilan bir yoqadan bosh chiqarib yonma-yon turib qilgan xizmatlari natijasida mahalla obod va ko'rkam manzilga aylanib bormoqda. Mezon doirasida mahallada toza ichimlik suvi quvurlari yetib bormagan ko'chalarda 800 metr masofaga toza ichimlik suvi quvurlari tortilishi natijasida mahalla fuqarolariga toza ichimlik suvi yetkazib berildi. Shuningdek, 240 ta uy joyi ta'mirga muhtoj va o'ta og'ir sharoitda yashayotgan fuqarolarning yashash joylari joriy va kapital ta'mirlab berildi. 2710 ta fuqarolar tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. 91 ta xonadonga 56.6 tonna ko'mir yetkazib berilib, 297 ta xonadonda dezinfeksiya ishlari olib borildi. Yangiyo'l mahallamizda 4-3 km ichki yo'llarni asfaltlash, 1 km 800 metr ichki ko'chalarni qumshaqlar aralashmasiga yotqizish, 2-3 km ichimlik suvi tarmoqlari tortildi. Bundan tashqari, mahalla hududidagi ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamlarini, uy-joylarni, tom qismlari, fasad qismlari, oshxona, hojatxona, qo'shimcha binolarni ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Shuning bilan bir qatorda mahalla hududida joylashgan 5-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining fasad qismlari to'liq joriy ta'mirdan chiqarildi. Yangiyo'l mahallasining markaziy ko'chasiga 70 dona maktabga olib boruvchi tadbirkorlar ko'chasiga 25 dona quyosh panelli tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi. Yangiyo'l mahallasida olib borilayotgan ishlar xonadon va ko'chalar qiyofasini o'zgartirib, hudud chiroyiga chiroy qo'shmoqda. Mahalladagi katta o'zgarishlar haqida mahalla raisining quvonch to'la munosabatiga e'tiborimizni qaratsak. Obod mahalla, obod qishloq dasturi bo'yicha bizning mahallamiz ham tushgan edi. Misli ko'rilmagan ishlar amalga oshirildi. Ko'chalarni asfaltlash, kichik-kichik ko'chalarimizga toshlash ishlari amalga oshirildi. Undan tashqari maktabimizni qayta rekonstruksiya qilib berildi. 1 km 200 metrlik toza ichimlik suvi aholiga yetkazib berildi. 110 ta beton stumlar simyog'ochlar o'rniga almashtirib berildi. Bir so'z bilan aytganda bizning mahallamiz obod mahalla dasturiga tushib, o'zgacha qiyofani kasb etdi. Shu jumladan mahalladagi 14-chi umumta'lim maktabida ham mezon doirasida bir qator ishlar amalga oshirildi. Mahallada joylashgan 14-chi sonli maktab, 5-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham talay ishlar amalga oshirildi va u yerda ta'mirlash ishlari olib borilib, bolajonlarga, o'quvchilarga bir qulay sharoitlar yaratib berildi. Shu bilan birga Yangiyo'l mahalla hududidagi 5-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida olib borilgan sa'y-harakatlar natijasida endilikda ushbu maskanda bolajonlar uchun yaratilgan sharoitlar haqida tashkilot direktorining ijobiy munosabatiga guvoh bo'ldik. 5-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti Yangiyo'l mahallasida joylashgan. Bu tashkilot 1983 yilda qurib bitkazilgan, 280 o'ringa mo'ljallangan obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla davlat dasturiga tushganligi munosabati bilan bizning bog'chamizda ham ta'mir ishlari olib borildi. Bolalarga to'garaklar tashkil qilganmiz, ingliz tili, rus tili, tasviriy faoliyat, sport to'garaklari tashkil qilingan. Bir so'z bilan aytganda, necha yillardan beri ko'rkini yo'qotgan mahallaning qiyofasi qisqa fursatlarda tubdan o'zgarganiga bugun mahalla ahlining barchasi o'z ko'zi bilan ko'rib guvoh bo'lmoqda. Bunday o'zgarishlar esa albatta odamlarning hayotdan rozi bo'lishiga zamin yaratadi. Ta'lim sohasida 43 yildan oshiq ishladim. Lekin bunchalik oz fursat ichida bunday obod mahalla bo'lishini hech xayolimga ham keltirmagandim. Bitta bog'cha, bitta maktab to'liq ta'mirdan chiqarildi. Farzandlarim uchun to'liq sharoitlar yaratildi. O'ylaymanki, bundan keyin ham qisqa fursatlar ichida uzun tumanida, viloyatimizda, respublikamizda bunaqa obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadon tadbirlari o'tkaziladi. Mahallada uyma-uy yurib o'rganishlar davomida 44 nafar ayollarning ishsizligi aniqlanib, ro'yxati shakllantirildi. Ularning bandligini ta'minlash maqsadida mahallada bo'sh turgan binoda tikuvchilik korxonasi tashkil qilinib, ishsiz ayollarning bandligini ta'minlashga erishildi. Uzun tumanida bugungi kunda barcha xonadonlarda obodonlashtirish ishlari olib borildi. Xotin-qizlarimizga ish o'rinlari yaratildi, o'quv markazlari ochildi. Bu yerdagi barcha xonadonlarda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalar holidan xabar olindi. Mana shu mahallada yashovchi Qurbon va Sojida va Hakim va Mavludalarning hollaridan xabar olinib, ularga tibbiy ko'riklar o'tkazildi va birinchi yordamlar ko'rsatildi. Shunday ekan, o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Mahalladagi bandligi ta'minlangan ayollarning bugungi kunda kayfiyatlari a'lo. Olib borayotgan faoliyatlardan esa o'zlari mamnun. Anchadan beri ishsiz edim. Mahallamizda ochilgan o'quv markazida hozir o'qiyapman. Kelgusida shu yerda ish bilan ta'minlanaman. Men juda xursandman.
Og'ir hudud sifatida tanlangan ushbu mahallani tubdan o'zgartirishga astoydil harakat qilinishi natijasida mahalla ko'rkam va fayzli ko'rinishga kelishi odamlarning kundalik turmush tarzida o'z ifodasini topmoqda. Mahalla aholisini yillar davomida qiynab kelgan bir qancha muammolar o'z yechimini topishi bilan ularning ko'ngillari ham obod bo'lmoqda. Respublika ishchi guruhi va xalq qabulxonasining navbatdagi o'rganishlari Navoiy viloyatining Nurota tumanida davom etdi. Bugungi kunda jamiyat hayotini elektr energiyasisiz tasavvur qilish qiyin. Ayniqsa, iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha inshootlarida elektr energiyasiga talab tobora ortib bormoqda. Shuboys Navoiy hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksionerlik jamiyatining shahar va tuman elektr ta'minoti korxonalaridagi xodimlari tomonidan aholiga sifatli va uzluksiz elektr energiyasi yetkazib berishga doir qaratilgan amaliy ishlarni o'rganish maqsadida ishchi guruh vakillari bu yo'nalishda olib borayotgan ishlar bilan yaqindan tanishib chiqdilar. Ma'lumki, yillar o'tishi bilan elektr energiyasi tarmoqlari o'z muddatini o'tab yaroqsiz holga kela boshlaydi. Natijada elektr energiyasi ta'minotida tez-tez uzilishlar yuzaga kelib, aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'ladi. Davlatimiz rahbarining 2022-2023 yillarda mahalla infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori e'lon qilinganidan so'ng mahallalar infratuzilmasini yaxshilash borasida keng ko'lamli ishlar boshlab yuborildi. Xususan Navoiy viloyati Nurota tumani bo'yicha jami uzunligi 1391.8 km havo tarmog'i 73 dona transformator punktlari mavjud bo'lib, elektr energiyasi iste'molchilari soni 21032 nafarni tashkil etadi. Shundan 1168 tasi yuridik qolgan 19864 tasi esa jismoniy shaxslar bo'lgan aholini tashkil etadi. Bugungi kunda Nurota tumanida 2 mahallada qurilish montaj ishlari, ya'ni tarmoqlarni rekonstruksiya qilish, yangilash ishlari amalga oshirilmoqda. Buning natijasida aholi iste'molchilarini sifatli elektr energiyasi ta'minlash, transformatorlarning quvvatini oshirish, ya'ni aholi iste'molchilarini doimiy ravishda me'yordagi kuchlanish bilan elektr energiya bilan ta'minlash bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Buning bilan birga jami 24 dona transformatorlarni qo'shimcha ravishda o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda bugungi kunda. Ushbu ishlarni hozir yakunlash arafasidamiz. Xususan, Nurota tumani Nurfaxr mahallasida olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari, elektr energiyasidagi ijobiy o'zgarishlar bo'yicha mahalla faolining fikrini eshitsak. Yo'llarimiz oldin loy bo'lib yotardi. Mana toshlar tashalib, yaxshi bo'lib qoldi. Maktabga bolalarimiz Esanamangona borib kelyapti. Bizning aholini o'ylab shunday bir ishlarni qilyapti. Mahallaning juda ko'p ko'chalarida yillar davomida elektr ta'minotidagi uzilishlar sababli kelib chiqqan noqulayliklardan shu hududda yashovchi fuqarolar juda ham qiynalib kelishgan. Ishchi guruh o'rganishlaridan so'ng Nurota tumani elektr ta'minoti korxonasi xodimlari tomonidan ko'chadagi eski simyog'ochlar yangi temir beton ustunlarga almashtirilmoqda. Shu bilan birga bugungi kunga kelib mahallada aholi soni ko'payishi natijasida elektr ta'minotiga talab ortganligi sabab hududga yana bitta transformator punkti yangidan qurilishi reja qilindi. Nurota tumani, Ibn Sino hamda Nurfaxr mahallalarida hozirgi kunda dastur doirasida temir beton tayanchlar o'rnatish ishlari amalga oshirib kelinmoqda. Ularning ichiga 160 dona temir beton tayanchlari o'rnatilib kelinmoqda. Uning ichiga 6,5 km kabel liniyasi tortishlar amalga oshirilib, hozirgi kunda 7 ishchimiz ishlab kelinmoqda. 2 traktor temir beton tayanchlarini o'rnatib bermoqda. Ishchi guruhning o'rganishlari va soha vakillarining olis hududlarda qilayotgan bu kabi ijobiy ishlari o'z navbatida Navoiy viloyati, jumladan Nurota tumanining eng chekka va olis hududlaridagi aholisiga ham ishlab chiqarish quvvatlaridagi elektr energiyasini bir maromda yetib borishini ta'minlamoqda. Buxoro viloyati Shofirkon tumani Quyi Chuqurak mahallasida bugungi kunda 642 xonadon bo'lib, jami 826 ta oila mavjud. Unda 3800 nafardan ortiq fuqarolar istiqomat qilib keladi. Bundan biroz muddat oldin Respublika ishchi guruhi tomonidan Buxoro viloyati Shofirkon tumanining Quyi Chuqurak mahallasini zamon talablari darajasidagi aholi maskaniga aylantirish sa'y-harakatlariga jiddiy kirishilgan edi. Jumladan o'rganishlar davomida mahalla fuqarolar yig'inining mahalla binosi juda ham eski ta'mir talab, faoliyat olib borish uchun hech qanday talabga javob bermaydigan holatda fuqarolarni qabul qilib kelayotgan ham aniqlangan edi. Olib borilgan ijobiy harakatlar natijasida mana bugun yangi, barcha qulayliklarga ega zamonaviy mahalla binosi qurilib foydalanishga topshirildi. Shuningdek, mahalla hududida oilaviy shifokorlik punkti, ayollar salomatlik markazi va yangi korxonalar ham ishga tushirildi. Va ishchi guruh a'zolari, xalq qabulxonasi vakillari, mutasaddi tashkilot rahbarlari hamda tadbirga kelgan mehmonlar mahalladagi ulkan bunyodkorlik ishlari, o'zgarishlar va yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Bir xonalik mahalla idorasi bor edi. Bir xonaga ham o'sha profilaktika inspektori, ham mahalla raisi, hammasi shu bitta xonada edi-da. Endi qarang, bitta chiroyli berga mahalla idorasi qurildiki, har qaysi uchun alohida-alohida kabinetlar qildi. Mana shu tumanimiz viloyat markazidan ancha uzoqda.
mana shunday bir uzoq qishloqni obod qilganlarga biz xudoga shukr deymiz, rahmat deymiz. Aytish joizki, mezon asosida tanlangan mazkur mahalla mutasaddi idoralarining tizimli ravishda olib borgan harakatlari natijasida qisqa muddatda har jabhada namunaviy, obod, go'zal hududga aylantirildi. Amalga oshirilgan bu ishlarni ko'rib insonlarning ko'zlari quvnamoqda va bu yangilanish, bunyodkorlik ishlari mahalla aholisining e'tiroflariga sazovor bo'lmoqda. Xalqimiz xursand. Juda ko'p tadbirlar o'tyapti. Odamlarimiz kulib bir-birovlarini tabriklayapti. Bu mahallaga fayz kirdi, baraka kirdi. Qayerda tozalik bor, qayerda mana shunday obodonchilik bor, o'r fayzli bo'ladi. Oris mahallaning infratuzilma inshootlari bilan birga 33 sonli umumta'lim maktabining sport maydoni ham zamonaviy ko'rinishga keltirildi. Shu bilan birga mahalla hududida workout hamda bolalar o'yin maydonchalari foydalanishga topshirildi. Bu esa mahalla yoshlarini juda ham quvontirdi. Bugun mezon doirasida Buxoro viloyati Shofirkon tumani Qo'yi Chuqurak mahallasida amalga oshirilgan ishlardan nafaqat yoshlar, balki unda yashayotgan barcha fuqarolar juda mamnundirlar. Bunaqa mahallada yashasang maza qilasan. Chunki yillar ravon. Kechqurun ko'chalarda kunduz kungidek yorug'likni ko'rasiz. Yangi O'zbekistonimizni gullab yashnayotgani uchun men juda ham xursandman. Chunki nafaqatman, bu mahallada yashovchi har bir insonning hozir kayfiyati juda ham ko'tarinki ruhda. Bugun yurtimizdagi barcha insonlar davlatimiz e'tibori va hamkorligida yashayotgani shubhasizdir. Respublikamizda olib borilayotgan ezgu tashabbuslar, xayrli tadbirlar davom etar ekan, hali hududlarimiz yanada obod bo'lib, millionlab odamlarning hayoti o'zgarishiga, yangicha mazmun bilan boyishiga zamin yaratadi. Jamiyatimizda olib borilayotgan har bir islohot zamiridagi oliy maqsad insonlarni rozi qilishdan iboratdir. Bu esa davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan oqilona, insonparvarlik siyosatining o'ziga xos namunasidir.